8 yo 10 yosh oralig'idagi bir qiz. U yerda yozilinganki, nochor, uyga pul olib borish kerak. Ana shu qizcha pul so'rasa, badbaxt bir erkak mana shu qalampirni garmdorini yesang pul beraman deyapti. Haligi 8-10 yosh qizcha shunga rozi bo'lyapti. Ukalari bor uyda, non olib borish kerak. Rozi bo'lib, mayli deb haligini qo'lidagi garmdorini olib chaynab-chaynab yeyapti. Garmdorini bergan inson hahalab kulyapti. Maza qilyapti. Achchiq emasmi desa, yo'q deyapti. Chunki achchiq desa pul ololmaydi dedi. Shundoq videoga olib turgan ahmoqni qarang. Yaqin olib kelib ko'zini ko'rsa, ko'zidan dona-dona yosh yoqyapti. Lekin baqirib yig'lolmayapti.